ot yuraklar klubi inson huquqlarini himoya qilish xalqaro tashkiloti ogoh etadi. Ogoh etadi. Ogoh etadi. Rahmat ommaviy axborot blogerlarga. Ko'p-ko'p narsalar hozir O'zbekistonda ochiq, hammamiz ko'rib turyapti. Oldin yopiq. Lekin bitta narsani bilinglar. Bu ochiqlik hech qachon orqaga qaytmaydi. Qanday ko'p ochiqlik bo'lsa, qanday ko'p ommaviy axborot vositalari o'zlarini qonuniy yo'llari bilan odamlarimizga adolatli haqiqiy muammolarni qancha ko'p xalqimizga bildirsa, men rahbar sifatida ularga minnatdor bo'laman. O'zbekistonda mana shuni hamma bilish kerak. Jamoatchilik nazorati va ommaviy axborot vositalari vakillarining qonuniy haq-huquqlariga hech qanday shaklda ta'sir o'tkazishga yo'l qo'yilmaydi. Shavkat Mirziyoyev: "Men ne deyman u, hokimlarim ne derlar?" Sabodashchi hokimlar jinoyatlari. Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev qahramonliklari. Mushukli bormi, erlari bormi? Bor. Bo'ltasi bormi, bir qachoqli bormi? Kecha futbolchilaringizni mahsulotlarning to'xtovi ko'pga soladi. Monopol artist dabdalagi. Bir haftadagi 10 ming dollar bersang, o'sha mahsulotni maqtab chiqadi, reklama asosida deydi. Ani kto vobshe? Ani tvoyani boshlaydimi? Onani bolasimi bilmayman, itni bolasimi? Prinsip yo'q, iflos bedavali. Ketukli kelib turadi, hamma odam kelib o'zichani hammani isbotga qo'yadi. Я могу так сделать, что у вас махалля не принимает. Это я смогу. Так могу сделать. Ваши родители издевались. Я так могу сделать. Ваши соседи курочками на курочку. Я могу это сделать. Что, мне трудно, что ли, вас объявить геем? Это легко. Легко. Свобода слова. Я за 6 секунд вас посажу одну такси, на одну такси с геем. И все. Фотографируют. И вас объявляют геем. Лёгкады мы рахмарымызге. Лёгкады мы маны узнят. Харкумом. Я могу это делать. 6 секунд могу сделать. Организовать могу. Или сомневаешься? Что ты олдым? 2 секунд, 3 секунд битте, не сало, уйдан чекетлари. Йохар коллари. 3 секунд. Не сало, битте, уйдан чекетлари. Вы хотите этого? 3 секунд, ну, сам, мачим, чек. О, сам, крими, сам. Хич ким хавал он нет, это хой, сам. Хич, вот пит, лос, шады, бы хатра, не умчали. Бон, а хатар, чокол, янтар, чокол, откан, кульс, соли, шады, бон. И все. А я что говорю, что лучше с нами работайте, если у вас какая-то проблема будет, помогите нам, чтобы мы решили эту проблему. Qo'shiqchi Yulduz Usmonova, hokim Jahongir Ortiqxo'jayev advokati rolida. Endi nimaga 2 yildan beri tillaring chiqyapti? Menimcha, sal uyalibroq, hech narsa uyalish kerak. Hujjat berish kerak. Shuncha haliga qo'ldan sopa kursi indamaysan-da, og'zingizga gapirasan. Xursand ham bo'lishni o'rganinglar. Yurtimiz obod. Sitilar, sitilar, sitilar qurilyapti. Ayanda qaysi bir korxona
hakimi kelgan 100 hakimi kelgan pulni bermasa shoqa shahar hokimi aybdor emas. Shuning uchun hamma yo'lda bitta odam topib olib tashlab olmaydi. Zato biz yaxshi ko'ramiz shahrimizni ham butunligini. Biz xursandmiz. Yigitlar, Jahongir aka va Jahongir aka o'xshaganlar, hakimlar, pullaringni olib kel tashinga tik ko'ringlar, yurtlarimizni tik ko'ringlar. Biz faqat sizga duo qilamiz. Yurtimiz gullasin, sog' bo'ling. Masjidimiz ham ko'rsatib ko'ringlar. Biz duo qilamiz. Iloyo, ilovon deb butun qarqaganlar do'konchasi tullarga to'lsin deydi-yu va Alloh yukini ko'rsatib ko'rsin. Sevara faqat. Kim kelayotganman qarasa. Azim. Menga bitta savolimga javob beriladi. Xudoringlar. Men xafa ham bo'lmayman. Bitta savol. Tanishsin buni. Ular tanimaydi. Yo'q, men tanimayman. Ko'chada rasmga tushildi degani uchun to'xtab men ham so'rayapman-da. Hozir intervyu beryapman-da. Shahar hokimi bulashyapti. Undan qadar. Hadi Toshkentdimisiz? Yo'q. Qashqadaryo. Biz qancha bo'ldi, men faqat. Ha, men Toshkentga boramiz. Toshkent qanday? Xudoringlar. Qanaqa Toshkent hokimini yomon ish. Uylangda bormadi sendan birorta. Manda ham bor. Bormi? Nimasi yomon? Xitoy yaxshimi, Artel yaxshimi? Biz yaxshi. Biz ham o'zimiz o'zimiz yaxshi. Nima bormi? Men bitta narsa aytamanda, men tanimayman bularni. Vallohi rasmga tushilganchi mana videoga tushyapmiz. Men aytmoqchi bo'lganim, yurtimizni yaxshi ko'rishimiz kerak. Puli borlar chiqsa, qovlashimiz to'g'rimi, noto'g'ri? Noto'g'ri. Ay, endi hammamiz ham Jumat shahar hokimida qanot bor, farishtadir. Uni ham kamitursi bordir, o'g'li edi, lekin topgan pulni ishlayapti. Uchlarim oldin topgan hokimni ko'rganda yigit edi. Qarib bo'lmay qolib qarib ketdi. Osonmi xalq? Toshkentga bordaring? Hali. Birinchi kelib u otdi. Birinchi. Borganmisiz Dubayga? Ana, Dubayga borishdi. Mana borganda Dubay keldi ko'z oldimga. Nima endi? Hilton. Kim Hiltonni qurdi? Bitta korxona qurdi. Butun boshliq Toshkent City'ni gullatib qo'yibdi. Fontanlar qildi. 2 yilda qurdi. Endi menimcha ko'ram bo'lib qolamiz o'zimiz kelardi. Siroyim erkaklarimizning kosasiga barakat. Tillosini bersin, boyligini bersin, xalqiga tiksin. Va to'g'ri, ichimizda har qilimiz bor. Yigitlar yigitligini qilsin. Sal chala yigit o'qiganlarimiz ham ko'p xafa bo'lishyapti. Unga xafa bo'lmanglar. Bu kasallikdir, lekin bu dunyoga borganda hammamiz o'zimizga o'zimiz javob beramiz. Oddiy xalqdan yuz so'rasalaring, ko'r bo'lamiz. Oddiy xalq ham aytadi, va nihoyat aytadi, "Ey ko'r bo'lgur" deydi oxiri bor. Ko'rganingizdek, Yulduz Usmonova xonim, hokim janoblari Jahongir Ortiqxo'jayevning oddiy xalq vakillariga, jurnalistlarga qilgan to'g'ridan-to'g'ri tahdidlarini, haqoratlarini eshitmagandek, uni himoya qilib rossa valdiradi. Lekin mamlakat prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'zi bolarmon qonunlarni oyoq osti qilguvchi Ortiqxo'jayev singari hokimlarni jinoiy qilmishlariga o'z munosabatini bildirdi. Hali odamlar o'zgargan yo'q. Mana madaniyati o'zgargan yo'q. Odamlarimizni rahbar hokimlarda ham madaniyati yo'q. Mana ochiqini aytaman. Biz yaqinda mana shu iloji yo'q qonun ustuvorligini jazoga tortdik 3 rayonni hokimi. Odamlar bilan gaplashib bo'lmaydi. Shu oldingidek kechirasiz, madaniyatsiz gaplar bilan majlislar o'tkazib, odamlarni haqorat qilish kim ularga huquq beribdi? Hokimga kim huquq bergan birovni haqorat qilishga? Kim? Bu nimadan dalolat? Madaniyatsizligimizdan dalolat. O'qimaganimizdan dalolat. Ma'naviyatimiz pastligidan dalolat. Shuning uchun mana studiyada hamma hokim, o'sha 4-ta 5-ta ichki ishlar xodimi, prokuror, milliy xavfsizlik va hokazo vallomatlar o'tiribdi studiyada. Hammalaring bilinglar. Undaqa bilan birontalaring ertangi kunga ishlamaysizlar. Jinoyatchi unsur Nurumbetov Kamil Ergashevichning qurboni Navoiy viloyati Konomex tuman hokimi Egamqulov Muratxon tarixi. Ushbu to'qnashuv qahramonlari moliya tizimidagi budjet mablag'larining talon-taroj qilinishiga, mamlakatdagi korrupsiya jinoyatlariga qarshi kurashgani ortidan bir necha marta adolatsiz sudlov qurboni bo'lgan Konomex tumani moliya bo'limining bosh iqtisodchisi 65 yoshli retsidivist jinoyatchi Nurumbetov Kamil Ergashevich.
Nurumbetov jinoiy qilmishlari jabrlanuvchisi 2017-yil sentyabr oyidan buyon Navoiy viloyati Konumex tuman hokimi lavozimida faoliyat yuritayotgan Egamqulov Muratxan. Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev himoyasiga qo'shiqchi Yulduzxonim Usmonova chiqqan bo'lsalar, Konumex tuman hokimi Egamqulov Muratxan himoyasiga Uchquduq tuman ma'muriy sudi sudyasi Rahimov Abubakir Mirxonovich janobi oliylari yetib keldi. O'zbekiston Respublikasining sudlar to'g'risidagi qonunini 64-sudyaning qasamyodi moddasida sudyalik lavozimga saylangan yoki tayinlangan shaxs quyidagi mazmunda qasamyod qilganidan keyin o'z vazifasini bajarishga kirishadi deyilgan. Zimmamga yuklatilgan vazifalarni halol va vijdonan bajarishga, odil sudlovni faqat qonunga bo'ysingan holda amalga oshirishga, sudyalik burchim va vijdonim buyurganidek beg'araz, xolis va adolatli bo'lishga tantanali qasamyod qilaman. Sudya Rahimovning Nurumbetovni jabrlanuvchi Egamqulov Muratxanga tuhmat qilganlikda ayblab, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 40-moddasida ko'rsatilgan ma'muriy huquqbuzarlikni sodir etgan deb topish haqidagi g'ayriqonuniy qarori bilan haqiqat uchun kurashchi Nurumbetov Kamil Ergashevichga nisbatan jinoyat ishi ochilishiga asos yaratib bergan. Lekin nafaqat o'z qasamyodiga, balkim O'zbekiston Respublikasining bosh qomusi bo'lmish konstitutsiyasiga, inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasiga, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning bir qancha moddalariga, eng asosiysi esa bugungi kunda Shavkat Mirziyoyev boshqarayotgan hukumatning siyosatiga zid ravishda Nurumbetov Kamil Ergashevichni ovozini o'chirish uchun soxta ayblovlarga asoslanib, uni ma'muriy huquqbuzar deb topdi. Eng muhimi, Konumex tuman hokimi Egamqulov Muratxanning Nurumbetov Kamil Ergashevichga, uning bloger o'g'li Akbar Nurumbetovga, uning jiyani Artikbayev Nurlanga nisbatan ochiq oshkora qilgan tahdidlari, shantajlari yashirincha yozib olingan audioyozuvga umuman huquqiy baho berishni lozim topmadi bu sudya janoblari. Shu yilning 8-fevral kunida tuman hokimligi majlislari zalida tuman mahalla fuqarolar yig'ini, ovul fuqarolar yig'ini raislari ishtirokida o'tgan yig'ilishda Konumex tuman hokimi Egamqulov Muratxan Nurumbetov, Kamil Ergashevich, uning bloger o'g'li Akbar Nurumbetovga hamda jiyani Artikbayev Nurlanga nisbatan qilgan tahdidi, shantaji aks etgan audioyozuvni qabul qilib olgan sudya qanday manfaatlarni ko'zlab o'z qasamyodiga xiyonat qildi. Uni bu jinoyatni sodir etishga nima majbur qildi? Bu savollarga albatta javob berish kerak deb hisoblaymiz. Sudya janoblari mahkama jarayonida aniqlashicha, hokimi mutloq Egamqulov Muratxan 8-fevral kungi faollar yig'ilishida Kamil Nurumbetovga do'q urmaganmish. Baqirib uni qonun bilan qo'riqlanadigan huquq erkinliklarini yig'ilish qatnashchilari o'rtasida paymol qilmaganmish. Uning sha'nini kamsituvchi so'zlar bilan haqorat qilmaganligiga Umarov degan korrupsionerlarning jinoyatlarini xasposhlab kelayotgan nazorat taftishchisi Umarov guvoh emish. Qolaversa, huquqbuzar Nurumbetov bila turib, jabrlanuvchi Konumex tumani hokimi Egamqulov Muratxanga tuhmat va bo'xtonlar uyushtirib kelarmish. Buning natijasida tumanda nosog'lom muhitni shakllantirishga olib kelayotganmish. Nurumbetovning asoslanmagan vajlarini tekshirishlar davomida o'z tasdig'ini topmagan emish. Sudyaning boshqa qonun buzarliklari haqida yana bayon qilamiz. Hozir esa Konumex tuman hokimining 8-fevral kungi yig'ilishida qilgan nafaqat tahdidi, shantaji, balkim O'zbekiston Respublikasi rahbariyatini bir chaqaga olmasligini oshkora gapirgan, bugungi hukumatga nisbatan sabotajini isbotlovchi bayonotini e'tiboringizga havola qilamiz. Hukm chiqarish esa siz azizlar ixtiyoriga havola. Sizlarning 42-ta zapas topdi bu yerda. Jarimga unga tayyorlab ketamiz. Lekin bitta narsani to'g'ri tushundim. Umumni yozmaysanmi? Respublika yozasan. Masala kelib, tumanni hokim bilan yechiladi bu muammo. Biz yechamiz bu muammoni. Tushundingmi?
Bu ana o yazıcı Kamur'dan ciğerini mende kusuru bir yürüttü o. Kamur katlardan boyunca yazıcı. Doktattıran az güne kaldı. Hani şu buçkımın da tekinlenmeydi. Uyru kamerasından balasını çarpıttıran ve bu da tekme doktattır. Hani Kamur diğer yazıcısı var. Hangi cahit derdeler bir yürüttü. Bir kalemiyette bütün düşmanı var. Ha? Peki gene kur yazıcılar kur desek mahsus. Ayağını sındıramaz. Yekte bu direk kapatı yeketsin. Yekinci kayıt gelse o olma yani. Ayağını da bir sındıramaz içiyor. Kayıt gelse. Kameliyen başka sen kim açıyor? Gözer öder. Kız kanimiyette bunu kapsıyla mutlak anlarda korkup ışıklarla mutlak işleyemez. Ota bola Kamil va Akbar Nurumbetovlar fuqarolar huquqlarini himoya qilish, jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari bilan ishlashni nazorat qilish va muvofiqlashtirish bo'yicha Prezident davlat maslahatchisining o'rinbosari Alisher Usmonovning 3-dekabr kungi Navoiy viloyati Qiziltepa tumani hokimiyati o'tkazilgan sayyor qabulida bo'ldilar. Mamlakatda jamoatchilik nazoratini shakllantirishga, ona vatanimiz O'zbekistonimizni iqtisodiy inqirozga olib kelgan korrupsiya jinoyatiga qarshi kurashgani uchun 3-chi bora adolatsiz sudlov qurboniga aylanayotgan 65 yoshli jonkuyar inson Nurumbetov Kamilni ham, uning o'g'li bloger Akbar Nurumbetovni ham jon kuydirib, to'kib solgan dardu hasratlariga prezident davlat maslahatchisi Alisher Usmonov befarqlik bilan munosabatda bo'ldi. Hattoki qonun ustuvorligini ta'minlashni talab qilib, yillar davomida kurash olib borayotgani uchun tahdidlar u shantajlarga duchor bo'layotgan, adolatsizlik qurboni bo'lib kelayotgan ota-bola Nurumbetovlarga bugungi ijobiy o'zgarishlarga shukronalik keltirishni tavsiya qildi. Mumkinmi? Bitta narsada mana bu men o'zim blogerlik qilaman, shuning uchun ehtimol Navoiy viloyati bo'yicha o'sha xalq jamoatchilik nazorati bilan shug'ullanaman. Prezidentimiz qonuni bo'yicha. Tak, mana shu hokimga bilmayman, mana bu hokimimiz kim bularga huquq bergan bir odamni kamsitishga yig'ilishlarda. Mana menda buni diktofoni ham turibdi yig'ilishda. Bu kishi men dadam bo'ladi. 33 yildan beri bitta moliyada ishlagan, shu vaqtgacha bir jinoyat qilgan yo'q. Holigacha mana ustida eski kostyum. Mana ham ustimda eski kostyum. Tayda 31-10 moliyadan sotib olgani bir 15 yil oldin. Sinovga chiqqan narsani. Tayda bu Cobalt Nexus'i yo'q, bu harom kelgan yo'qmiz-da shu kungacha. Lekin mana bu narsani o'zingiz eshiting o'rtoq hozir. Lekin men bu dadamni bu insonda aytgani ovonga yozasanmi, boshqa yozasanmi degan gaplar. Bizda kim gaplar? Ota bola Nurumbetovlar Konumex tuman hokimi Egamqulov Muratbekning shaxsan o'zini ishtirokida uning 8-fevral kungi yig'ilishda qilgan tahdid va shantajlari aks etgan audio yozuvni Alisher Usmonovga qo'yib eshitdirdilar. Sizlarning 21 tanga 42 ta zapas topib berdi. Yo'lga qayta davlat ketamiz. Lekin bitta narsa to'g'ri tushundim. Umumni yozmaysanmi? Respublika yozasan. Masalan, tumanda hokim bilan yechiladi. Biz yechamiz bu muammoni. Tushundingmi? Bu ana u yozuvchi Komildan jiyaniman deb quturib yuribdi u. Komil kattadan bo'yicha yozuvchi. To'xtab turar ozgina qoldi. Ana shu buchkimga tegilmaydi. Uyni kamerasidan balasini chaqirtirib, bunga tegma, to'xtab tur. Mana Komil degan yozuvchisi bor, hamma joyda dardalar bilib yuribdi. Bir kalemiyette bütün düşmanı bulur. Ha? Peki gene kur yazıcılar kur desek mahsus. Ayağını sındıramaz. Yekte bu bir yedirek kapatı yeketsin. Yekinci kayıt gelse o olma yani. Ayağını da bir sındıramaz içiyor. Kayıt gelse. Kameliyen başka sen kim açıyor? Göze öder. Kız kanimiyette bunu kapsıyla mutlak anlarda korkup ışıklarla mutlak işleyemez mi? Bizde kim yaptılar? Sizin yapmışım. Ha, qo'qim mo? Men so'z berganim. Yo'q, sen gapirma. Sen gapirmaysan. Islom yuzlashtirgan uchun bu kishini olib qo'yganim yo'q. Bu gapir bo'ldi-ku. Endi mana shu masalalar bo'yicha bilaman.
masalalar bo'yicha yoritilib borilyapti-da. Men o'zim bloger bo'lgandan keyin xalq murojaat qilyapti, shuncha kundan beri nogironlar bor, boshqalar bor, yordam ko'rsatilmadi, u bu deb qilinyapti. Xalqda mana misol uchun bozorlar 2 kunda ogohlantirish berildi-da, sirasi sunos. Boshida turib buzdirdilar. Turibdi. Hammasini videosi turibdi menda. Odamlar qaqshab qoldi o'sha yerda. İçide adamı bor magazin üstüge en bulduzu raydattılar. Tırptu, hamma videosu tırptu manda. Bir anda adamı bir şeyden bir razı bugün yok. Misalda, hazır bozor kuruluyor. Bir şey halktı, mecburen arıza yazdırdılar. Tırptu, hamması videoda tırptu. Lekin hiç kanaka bir an kişi bir çara kurmadılar. Hop, hainlik kılıp biz ne kıldık? Düşmanlık kılıp, halktı derdini iyiştip, halktı bir derdini kütergenimiz düşmanımız mı? Kanım yok ki. Hop, ayting hokim bo'lsiz mana. Dushmanlik qilib nima qildik? Xalqni dardini olib, misol uchun bir qiynalgan odamlarga o'zim bo'lmasam ham, kistamdan bo'lsa ham odamlarni yig'ib olib borib beraman misolda. Qiynalib qolgan nogironlar bor. Bularda videosi bor menda. Hammasi bor. Chaqirdim Kuslopani ham chaqirdim. Keling opa, xotin-qizlar raisi ekansiz, mana xotinni eri 14 yillarga to'shakka mixlangan ekan. Biror marta xabar olmayapsizlar-ku, deb chaqirdim insoniylik qilib. Baqırdı baqırdı ketdi bu qo'yini kelganini qil deb. Buni ham zapslari turibdi. Mayli men yomon bo'lay, lekin xalq biladi kim kim uchun yurganini. Nechta odam mana hozir yuribdi mana. Be magazin, be nechuv. Bitta odamni joyini majburiy tortib olyapsizlar. Majburiy sotgan narsani ham qaytarib, protez berib prokuror qaytdan uni olgan odamni olib sotdini bekor qilib, faqat qonun tepadagilarga ishlayapti, xalq ezilib yo'qolib ketyapti. Tekislab o'tib ketyapsiz. Aytdim o'sha yerda, to'laylar, o'shani so'ng aytdi. Bermanglar kompensatsiya dedi. 3 soat, 3 yarim soat bunga hokimni bunday yozmaysiz dedilar. Kompensatsiya bermanglar mayli dedi. 1 milliard kredit ber, bozor tushsa chiqib ketaman o'sha. Ma'qul qildi-da. 1 milliard kredit ber menga dedi. Ber dedi. Tashayman chiqib ketaman dedi o'shani so'ng. Aslida endi oxirida majbur qildinglar mana. Qani o'sha syomkalar qo'yib yosa, men tushuntirmadinglar, kirgizmadinglar kameralargacha. Polni milliy gvardiya egallab olib, kissalarimizdan bir narsa olib chiqarib tashladi. Chunki adolat yo'q. Adolat bo'lganda biz o'shamiz syomka qilganimizda hozir qo'yib berardi. Mana bugun 3.5 soat majlis ko'ring deb. Hokim bilan siz 3.5 soat bir qojonaga duo bering deb yaradingizlar. Ayting mana insoniylik sifatidan aytaman. Agar shuncha odamni qonimiyatga borib, shunday bozorda olib yo'q, shunday kan o'sha yerda egalarini yig'sam ham biron kishi rozi emas. Rozidir bir 4 ta 5 ta odam. To'g'ri, u bilamiz qanday rozilik bo'lganini. Qolganlar qon qaqshayapti o'sha yerda, o'tiribdilar ko'chada, tovuqdan non, ko'chadan non, chang ustida non sotyapti odamlar. Mana rahmat Qizil Tepani ko'rib men quvonamanda, hokimni shunaqa og'zi birchiligi zo'r bu yerda. Xalqi bor, shunaqa minnatdor. Nima uchun? U ham bizga o'xshagan tumancha. Nima uchun? Chunki xalqni eshitib bilyapti, bozorga ham yordam qilyapti, hammasiga yordam qilyapti, kapitalizmni joy-joyiga qo'yib qo'ygan. Biron kishi bozor ustida boshqa joyda shikoyat qilgan eshitmadi 3 kungacha. Men havas qilaman, Qizil Tepadagi ko'chib kelib yashagim keladi. Lekin tug'ilib o'sgan joyim qonimiyatmi? Bir daraxt bir joyda o'nadi. Men ana shunga achchig'im keladi. Men blogerman aka, iloji bo'lsa, mani kanalimni olib yozib olib qolsangiz, bir tomosha qiling ana shu xalqni dardini, mayli desangiz. YouTube'da ham kanalim bor, Facebook'da ham kanalim bor. Tashab turibman hamma. Tashab turibman hammasini. Hazırlamış şuna etemem. Harbi kadar da bilir. Bu için canlı bize yapma. Ayrıca bu zümde bu zümde bollarım için. Ey senin yanına bollarını işte o kadar başka bir kere bollamasın. Haydi. Haydi elbette bollarım bir şey olur mu yaptı bu? Şunu da yaptı. Kamu görmüş umum. Bunu bir de olasın işte olur başım dedi. Hayır yaparsan iş yok dedi. Sporcayı başkanı var. Özünü o aynı artık abi. Hayır yaparsan. Diputatlık ya lan kal. Bir tatlık değil mi? Bir tatlık değil mi? Hem başım bana reislerim kim bayardı? Bir işte kapan mısın? Bu kuşakta şeker mısın? Qovan gözünü bayağı qovan aldım diye nasıl bir katı koyuyor. Öyle yetki ben korkudan numanı, boşaltı başına aynı sebepti koyuyor. Onu gözü, mamuru gözü de korkudan, iki madde. Bu sözünü boşaltı bana hep koyuyor. Benim kolumda asası taktiklerim de yok tam nasıl. Onu yerine aynı sebepti, deputat kuruyor. Bana,
Hakim kanda işgeldi. Ne var şu takviyelerle koymadı? Ne var şu başka kalktan koymadı? Ne var şu müzikler kaptan adamlar koyar diye. Müzikler bana mı etti olay? Doğru mu yok mu azıcık? Ben ne yapayım sorum etme. Ben iptal kıldım. Başka nasıl dedi? Bana iş verdi. Ben kalktı sana yönetti dedi. Çünkü bakımlarla. Böyle 20 yıldan beri, 30 yıldan beri bu arada. Kaç yaşın yöntem koştum ben. Halil'in kişi prokatora mı etti? Rahmat olanlar gibi, kaç yaşın yöntem koştum ben. Her bir yöntemler, yeni kalmışım ile, turum ile, bir işimle topu yaptı. Devleti koydamışım. Ya benim kişilerim veriyorum, ben sonra veriyorum ama prezidentlerine başkasını. Ben şu işe topu yapmam, ben yapmışım, girdim. Doğru mu yok mu? Anam şey abi söylüyor. Abi ben vurdurum olan. Bir de yarattı. Ama boşası var. Karın baktı ya. Valla bunu müdür bizi. Tuğba boşası. O kança bulduysa şu kuşu bir yer. Yedi aşaklar var. Ali de Rüzdan'da kim adı? Boşası. Karın baktı. Cire Umar. Yine. Valla bunu müdür. Avala bu maşını aktar buraydı. Niçin yan maşını? İndi 15 içinde. Bir haftada yan kuşumu almıştırdı. Nikahı bunu oturttu. Yayında Banzer'e birlikte Banzer'e uzun resimli maşını Kura 29 yılı maşını bana sevdi. Yani maşını Banzer'e birlikte işlem. Bana. Benim kolumda şurada tuttu maşını yine bir işlem vermiştim. Bitti kanalı oradan gitti dedi buradan. Bir uzun. Bana uzun. İrtali kişi buradan. Yüge varmadan o kadar gibi. Kavadan hamas patladan. Ama kuşakta. Maşallah benim de kurduğum yapamazdım canım. Ama bu değil mi dedim ya? Bana hocam. Ben eskilerken bana yazı aldım. Lekin audio yozuvdagi hokimning tahdidlari va haqoratlarini, tumandagi qonunbuzarliklar haqidagi dalillarni eshitgan Alisher Usmonov qonun ustuvorligini ta'minlashni talab qilib, yillar davomida kurash olib borayotgani uchun tahdidlar u shantajlarga duchor bo'layotgan, adolatsizlik qurboni bo'lib kelayotgan ota-bola Nurumbetovlarga bugungi ijobiy o'zgarishlardan quvonishni, o'rganishlarini, bunday o'zgarishlar shukronalik kayfiyatda bo'lish kerakligini uqtirishga harakat qildi. Qonunbuzarliklarga, xalqqa tegishli budjet mablag'larini talon-taroj qilishiga qarshi kurashgani uchun jinoyatchiga chiqarilgan otaxonga shukronalik kayfiyatini tavsiya qilgan janob Alisher Usmonovning bu gaplari "Men ne deyman-u, qo'pizim ne deydi" degan xalq maqolini esga soldi. Yeni sayılar için tutaklı. Benim de kendi şükranlar kayfet olamadı. Bunlar bizde barış mühendisi cinayet cevapları tutsa, Amerika tutsa, benim turma için bir sayı zorunda. Ben sizde dikkatli olayım yani. Evet, burada da geçtim. Şükranın kayfeti yurtumuzda barış mühendisi nasıl payda buluyorken, yüzbaşımız barış mühendisi içerik, haklarımız kapsata buluyorken, yurtumuzda barış mühendisi içerik, bunyatkarlık işlere buluyorken, şükranlık bu iş gereği Keçe biz Zarafşan'da kabul ettirdik. Kim burada ondan kim kaydetmez? Bu karameyi kırıştı, yollarını korudu. Ama bir de kumandı mı? Sağlı koçada vardı ya. Hani çekesine vaynasına koyulup ben markette dönüp ekipak kurulaydım. Ben kahit gibi kaldıydım, şapırlar sonradan sınır çerçeve ağzına koyduk gitip kalmadım. Kaydır desem, o tüm gecede çırağı yarıştırmaktı da. Ben ait bakışmayın ki, ait bakışmayın. Har qalay uchrashuv nihoyasida Alisher Usmonov Nurumbetovlarga sizlar bayon qilgan barcha holatlarni, masalan, bozor masalasida barcha ariza va shikoyatlaringizni xolisona ko'rib chiqilmasdan viloyatga jo'natilayotgani, viloyat tomonidan tekshirilmasdan qolib ketayotganligi, mana tuman hokimi sizni haqorat qilganlik holati, tuman moliya bo'limi boshlig'ining qarindoshi ekanligi, avtoavariya va boshqa sizlar aytgan barcha vajlarni men yozib oldim. O'tirgan muammolaringizni men yozib oldim. Toshkentga qaytgach sizni arizalaringizni ham qaytadan ko'tarib sizga albatta javob beramiz deya va'da berdi.
Shu bilan birgalikda Konomexdagi ijobiy o'zgarishlar, qurilish va boshqa obodonlashtirish ishlarini qilayotgan bo'lsa, hokim o'z cho'ntagidan qilmayotganligini, bu ishlarni qilganligi bilan maqtanishga haqli emasligini ham alohida ta'kidladi. Shuningdek, 12-dekabr kuni respublika bosh prokurori Navoiy viloyatida sayyor qabul o'tkazishini, bosh prokurorning qabuliga kirib shikoyat arizalarini taqdim qilishlarini tavsiya qildi. Mana gapray qolma aka. Mana gapray. Shu nimalarni ko'rib xursand bo'ldim. Endi ish boryapti-da. Lekin ish bor joyda kamchiligan bo'ladi. Mana hammasini aytgan holatlarni shu bozor masalasida ham avvalgi hamma ariza shikoyatlaringiz xolisona markazga tekshirilmasdan yana viloyatga yuborilayotganligi, viloyat tomonidan tekshirilmasdan qolib ketayotganligi o'sha tuman hokimi mana do'stimiz aytdilar. Sizni haqorat qilganlik holati, o'sha moliya bo'limi o'zining qarindoshligi, yangi berilgan xizmat avtomashinasi va shu avtovariya bo'lib turib, davlat mulkiga aytdim, hammasini men yozib oldim. Men albatta rahbariyatga faqat axborot beraman. Avvaliga o'sha arizalaringizni ham taqdirni bir ko'tarib, sizga albatta natijasi bo'yicha javob beramiz. Janob Alisher Usmonovning bu gaplari men ne deyman-u, qo'bizim ne deydi degan xalq maqolini esga soldi. Beshta tuya qo'ygan bo'lsa, beshta tuya yo'lga ketdi. Yo, men o'zimni bitta narsa, otaman. Men bu kishi qildi boshlik. Men kecha shu konomerdan o'tganda o'zimni shu nimadan olgan taassurotim aytib qolasiz. Men bu kishi qilgan bo'lsa, bu cho'ntagidan qilmagan, bu kishi masalan, men ko'rib deb maqtashga haqqi ham yo'q. Ma aytaman, postda ma o'zimni nima aytaman. Shunday Komil aka, mana ham yozib oldim. Agar hozir yozma shikoyatingiz bo'lsa, olib qolaman. Yo'q bo'lsa, men oldinga hamma shikoyatlarni bir ko'tarib qani qayerga yuboraman. Bosh vazir berganman. Bosh prokuror berganman. Bular hammasi kelyapti, moliya vaziridan kelyapti, ikkitasi qirg'iz olib qolagan, bizni haqorat qilyapti, aytyapti o'zimga, sen deyapti, biror qo'lga pishan solib, mollaringni suvga bog'lab qo'yyapti. Qaraydi, o'zimga. Bu qochib ketmasin deyapti. Men aytdim, sen kim bilmaysan? Ha, bildi, tekshirish bo'lyapti, nima qilib bor, kirishdi, kirishdi. Deb, kelsam, bizni urmoqchi bo'lishdi, qara. Qaramdan qayerda, endi zapisdan turdi bu narsani. Ana, qara, endi yiyibmanmi, yo tushmanmi, qara. Qolmaydi, men tushundim. Keyin mana men yozib oldim. Ko'ramiz. Albatta bu mana hozir yozib olib qolamiz, yo'qsa og'izga boramiz, mana. Qisqacha mazmun tushurdim. Buni tegishli tizim kiritdim, men tegishli mansabdor shaxslarga tekshirib. Men sizga tekshirib topshiraman. Mayli, topshirib beraman. Mana shu hozir bizga jinoyat ishi qo'zg'atilishini, haqiqat turishini. Men ham faqat men yozibman dedi, respublika prokuraturasi yozganman, yozdim. Viloyat prokuraturasi, viloyat hokimligi tomonidan korrupsiya aralash natijasida jinoyatlar qo'zg'atilmoqda, yozganman. Buni faqat respublika bosh prokuraturasi tomonidan i hadisi Sulaymon nomli sud ekspertiz qorona tomonidan tekshirib qo'yganmanda. Lekin bular Navoiyga beryapti, Navoiyga beryapti. Nima uchun kelmaydi? Shuncha bog'lab berib ko'rdim bu, respublikaga. Abiyada qancha buzib bo'lmayapti. Hammasi xalqni bo'ldi. Xalqni bo'ldi. To'rtta narsa qurdim deb yo'lni bo'yga qilgan. Nima uchun ishiga qurmaydi? Nima uchun ishiga qurmaydi? Bitta bayroq qo'ydim dedi. Rayonni ishlar barcha arzalarni tarafa qo'yib tushadi. Yo'l ustida. Oparib qo'y, ko'karamni ko'tarmaymi? 25 yil davom etdi. Arzalar. Beshtasi bugun o'g'ilimga yana bitta nima? Bugun mana 3-dekabr tugayapti, 12-dekabr kuni bosh prokuror Navoiy viloyatiga keladi. Bosh prokuror qabuliga kirasiz mana Qayzar bozorish sizni ogohlantiradi. 11-chi kuni bir nima qilinglar, qachon qayerga boraylik deb. Hozircha sizlarga tavsiya, mana shu narsani sud ma'lumot jinoyat sudiga to'xtatib turishdi. Bunday uni bu narsani to'xtatib turish boshqasini o'zining protsessual tartib qoidasi bor. Shuning uchun men prokuratura kirmoqchi.
Bizlar davlat budjeti mablag'larini talon-taroj qilishiga, mamlakatni iqtisodiy inqirozga olib kelgan korrupsiya jinoyatlariga qarshi kurashib kelayotgani sabab jinoyatchiga aylantirilgan Konomex tumani moliya bo'limi bosh iqtisodchisi Nurumbetov Kamil Ergashevich. Ona vatanimizni siyosiy iqtisodiy inqirozdan olib chiqish maqsadida jamoatchilik nazoratini shakllantirishga, qonunlarga itoat etish jarayonlarida faol ishtirok etishga bel bog'lagan bloger Nurumbetov Akbar Kamilovich. Korrupsiyaga qarshi kurashchi Nurumbetov Kamilni, bloger Nurumbetov Akbarni ishonchli vakili, Fransiyadagi O't yuraklar klubi inson huquqlarini himoya qilish xalqaro tashkiloti prezidenti Mo'tabar Tajibayeva. Respublika bosh prokurori Nigmatulla To'lqinovich Yo'ldoshevdan nafaqat Nurumbetovlarning muntazam buzilib kelayotgan huquq va erkinliklarni himoya qilish kafolatini berishni, balkim 2019-yilning 28-fevral kuni Shortepa mahalla fuqarolar yig'ini o'tkazilayotgan pallada olingan videotasvir nusxasini olishga amaliy yordam berishini so'rab qolamiz. Chunki ushbu videotasvir O'zbekiston hukumatiga qarshi sabotajlar sodir qilib kelayotgan unsurlarni, fuqarolarning huquq va erkinliklarini buzadigan xatti-harakatlar va qarorlar ustidan sudga berish haqidagi qonunga binoan Nurumbetovlar huquq va erkinliklarini buzadigan xatti-harakatlarni g'ayriqonuniy deb topish talabi bilan sudga murojaat qilish jarayoni ustida ishlamoqdamiz. Qolaversa, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi sudyalarni tanlash va lavozimlarga tavsiya etish Oliy malaka komissiyasiga Navoiy viloyati Uchquduq tumani ma'muriy sudi sudyasi Rahimov Abubakir Mirxonovichning g'ayriqonuniy qilmishlari, dalillarni soxtalashtirish, jinoiy qilmishi sodir qilganligi uchun Komil Akbar Nurumbetovlar ishtirokida xizmat tekshiruvi o'tkazishlarini talab qilishga kelishdik. Toki tanish bilishchilikka yo'l qo'ygan, adolatsizlikka qarshi kurashuvchi qariyani huquq va erkinliklarini buzib, qadr-qimmatini oyoq osti qilguvchi, buningdek sudyaning sharmandali taqdiri, insonlarning taqdirlari ishonib topshirilgani boshqa sudyalarga dars bo'lsin, o'rnak bo'lsin. O'zbekistonlik sudyalar unutmasinlarki, bizning ona vatanimiz O'zbekiston bugungi inqirozlar botqog'iga botgan ekan, begunoh insonlarning umri qamoqlarda xazon bo'lgan ekan. Bularning barchasida eng birinchi o'rinda o'z ichgan qasamyodiga xiyonat qilib kelgan korrupsionerlar, kuch ishlatar tizimlar mansabdorlari, qo'lida qo'g'irchoq bo'lgan Rahimov Abubakir singari sudyalar aybdordirlar. Ushbu sabotajchi hokimlar jinoyatlari deb nomlangan ilk videorolikimizda nafaqat internetni larzaga solgan Toshkent shahar hokimi Jahongir O'rtixo'jayevning jurnalistlarga qilgan tahdid va shantajlari haqida, balkim jamoatchilikka birinchi marotaba taqdim qilinayotgan Navoiy viloyati Konomex tumani hokimi Egamqulov Muratxonning tumandagi faollar yig'ilishida qonun ustuvorligini talab qilayotgan iqtisodchi hamda blogerlarga nisbatan qilgan tahdid va shantajlari haqida bayon qildik.
Eski diktatura rejimini qumsayotgan sabotajchi unsurlar deb nomlanguvchi ikkinchi videoroligimiz qahramonlari talaygina bo'ladi. U videoroligimizda bizlar nafaqat eski diktatura rejimini qumsayotgan unsur haqida, balkim ularning mamlakatda jamoatchilik nazoratini shakllanishiga qarshilik qilish maqsadida ushbu yo'lda kurashayotgan fidoiylarga qarshi uyushtirayotgan bosimlarni isbotlaydigan dalillar haqida ham hikoya qilamiz va o'sha dalillar ga jamoatchilik munosabatini bildirishi uchun ularni ham birma-bir fosh qilib beramiz. Hozircha ikkinchi eski diktatura rejimini qumsayotgan sabotajchi unsurlar videorolikimizda ishtirok etuvchi qahramonlar ism-shariflari va ular egallab o'tirgan lavozimlarini siz aziz muxlislarimizga e'lon qilishga qaror qildik. Tanishing, mana bular kimlar? Albatta, birinchi o'rinda Navoiy viloyati Qonimiy tumani hokimi Egamqulov Muratxan. Ikkinchi, Navoiy viloyati Uchquduq tumani ma'muriy sudi sudyasi Rahimov Abubakir Mirxonovich. Uchinchi, O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi raisi o'rinbosari, iqtisodiy ishlar bo'yicha sudlov hay'ati raisi Isakov Baxtiyor Tursunmatovich. 4-chi, O'zbekiston Respublikasi prokuraturasining prokuratura organlari, tergov tarmoqlari faoliyati ustidan nazorat boshqarmasi boshlig'i, adliya katta maslahatchisi Imom Nazarov. 5-chi, Navoiy viloyati Qonimiy tumani prokurorining o'rinbosari, 3-chi darajali yurist Nurmatov. 6-chi, Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi katta tergovchisi mayor Muhammadiyev. 7-chi, Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari polkovnik Joraqulov. 8-chi, Navoiy viloyati Qonimiy tumani Sho'rtepa mahalla fuqarolar yig'ini raisi Xo'janberdi Ibragimov. 9-chisi, Navoiy viloyati Qonimiy tumani Navro'z mahallasi fuqarosi Farmonov Shamshod Atabayevich. 10-chi, Navoiy viloyati Qonimiy tumani Yoshlar ittifoqi rahbariyati. 11-chi, Navoiy viloyati Qonimiy tumani Nuroniylar jamg'armasi rahbariyati. 12-chi, Navoiy viloyati Qonimiy tumani Faxrisi Ortiqov Shokir. 13-chi, Navoiy viloyati Qonimiy tumani Buldurshin bolalar bog'chasi xo'jalik ishlari mudiri Ayzada Ahmedova. 14-chi, Navoiy viloyati Qonimiy tumani maktabgacha ta'lim muassasasi bo'limi rahbari Narbayeva Xonimgul. 15-chi, Navoiy viloyati Qonimiy tumani Mixota masjidi imomi Abdurahmonov Toyir. Bizlar o'zini ona vatanimiz O'zbekistonda jamoatchilik nazoratini shakllantirish yo'lida jonbozlik qilayotgan, qonunlar ustuvorligini ta'minlash yo'lida kurashayotgan jurnalistlar va blogerlarni, O'zbekistonda sabotaj uyushtirayotgan Qonimiy tumani hokimi Egamqulov Muratxan va uning muridlarini fosh qilish hamda hamkasblari bloger Akbar Nurumbetovni va uning yillar davomida korrupsiyaga qarshi kurash olib borayotgan otasi Kamil Nurumbetovni buzilgan huquq va erkinliklarni tiklash uchun kurashlari jarayonida faol ishtirok etishlarini so'rab qolamiz. Kurash davom etadi.